Shakarbonosiga e'tibor berasizlar akalar, mana qo'zini. Qo'zidan shakkayin tish yoryapti. Toza simjun. Mana toza hisori qo'chqorimiz. Bo'ylari 90 plyus akalar, 95 atrofida chiqadi. 90 plyus deb beramiz. Qo'zidan endi shakka tish yoryapti. Mana oyoq kasaklariga ham e'tibor berasizlar. Toza hisori simjun. Mana bu onasi akalar. 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Naq bo'g'oz onasi ham toza hisori qo'y mana. Aynaqa qo'yga ishqiboz akalarga bittadan yurakchani qizartirib videoni jo'natib qo'yasizlar akalar. Ikkalasini ham bo'yi 90 plyus akalar. Hoji aka, sizga bundan kattasini topolmadim degan video mana akalar. Qo'yimiz bo'yi mana 95 xudo xohlasa bo'ylari. Bo'ldi, olaverim aytadi. Mana bu garbonosiga ham e'tibor berasizlar akalar. Mana qo'chqorimiz garbonosiga ham toza kashtan hisori qo'y qidirib yurgan akalarga mana videoni bittadan like bosib jo'natib qo'yasizlar. Hop, ikki dona ona bola. Hop, bolasi qo'chqor, mana onasi akalar. Assalomu alaykum Obidjon o'z kanali obunachilari akalar. Bugun hafta kuniga chorshanba 2026-yil. Biz video syomkalarimizni yana har doimgidek o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz akalar. Hop, bitta ona bola hisori tozasini originalidan kelib qoldi mana akalar, simjun. Onasi yana bo'g'oz. Mana bu qo'chqor bolasi. Onasini ham sразу o'lchab ketamiz akalar. Mana onasi ham 90 92 shunaqa atrofida. Onasi ham bolasi ham 90 plyus qo'ylarimiz bor, metrda bor. Hop, dumba razrezlari mana. Onasi qochgan akalar, mana o'zi tagi bilinyapti. 1.5 santimetrlik qo'chqordan qochgan yana qo'yamiz. Hop, mana bu qo'zidan endi shakka tish yorgan variant qo'chqorimiz. Qo'zidan endi shakka tish yordi mana shu qo'zimiz. Hali deyarli tish yorib bo'lgani yo'q. Hop, bo'ylari mana ko'rdilaring 90 plyus, 93 94 atrofida qo'chqorimiz qo'zidan shakka yoryapti. Mana bu 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Bo'g'oz, xudo xohlasa qo'yimiz 100% tagi bilinib qolgan. Kimga qiziq bo'lsa akalar, bittadan yurakchani qizartirib ekrandan nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 21 million so'mga jupi ketaveradi akalar. 21 million so'mga Toshkentga doğru dastavkasi ichida mana garbonuslarga e'tibor beringlar. Qo'chqorni mana qo'zidan shakka endi yoryapti. Bunisi 4 tishdan 6 tishga endi o'tyapti. Toza hisori kashtan mana. Simjun variantidan. Bizga akalar yo mana bunaqa pul yengili ham bo'laveradi ekanlarga mana ikki tish qo'yamiz. Mana dumba razrezlari ham joyida. Hop, bo'ylari 80 plyus akalar. Birinchi bolasi mana kallani bag'ri. Shalpan quloq sariq arashan qo'zichoq birinchi bolasi. Mana dumba razrezlari ham juda zo'r. Hop, birinchi bolasi ikki tish qo'yamiz. Mana quloqlari butun ikkalasini ham. Hop, bolasi sovliq birinchi bolasi. Enasini bo'yi 80 plyus 85 atrofida. Birinchi partiyadagi hisorlar qimmatlik qiladigan akalarimizga mana bunisini 8 million 800 ming so'mga Toshkentga dastavkasi bilan yetkazib beramiz akalar. Kimga qiziq bo'lsa bittadan yurakchani qizartirib anaqa qo'ylarga ishqiboz do'sti birodarlarga jo'natib qo'yasizlar akalar.